Assalomu alaykum. So'nggi vaqtlarda O'zbekistonda so'z erkinligi bilan bog'liq masalalar yana kun tartibiga chiqyapti. Buni ko'pchiligimiz kuzatib turibmiz. Afsuski, ko'pchilikni xavotirga solayotgan mana shu bir qator o'sha faollarda yoki jurnalistlarda bir qator mana shu noqonuniy jinoyatlarda ayblanib, ular hibsga olinayotganligi yoki ayrim holatda faollarga qanaqadir ta'sirlar ko'rsatish, kaltaklanish holatlari ro'y berayotganligi, afsus, mana shu masalani yana ham kun tartibiga olib chiqyapti va hamma qatori bizni ham xavotirga solayotgani bu O'zbekistonda Prezident Shavkat Mirziyoyev o'sha mana shu mamlakatni boshqarishga boshlagan o'sha dastlabki yillarida boshlangan so'z erkinligi bilan bog'liq islohotlar ortga qaytyaptimi degan mana shunaqa xavotirli savollar keltirib chiqaryapti. To'g'risi, shaxsan men o'zim ham bu xavotirlarda qanchadir darajada asos bor degan fikrdaman. Sababiki, ayrim holatlarda ko'rdik, mana shu tanqidiy fikrlari bilan chiqib kelgan bloger jurnalistlarda ko'chada kaltaklanib ketish holatlari ro'y berayotganligi ham bu gapimiz isbotini ko'rsatadi. Shu bilan birga mana shu 26 yo 27 26 yildan buyon O'zbekistonda mana shu jurnalistik faoliyatni himoya qilish to'g'risidagi qonun qabul qilingan bo'lsa-da, mana shu qonunni buzganlik uchun jurnalistlarni bosim qilish, nima deydi, texnikasiga zarar yetkazish, ish faoliyatiga xalaqit berganlik uchun javobgarlik belgilanmay kelayotganligini misolda ko'rish mumkin. Demak, O'zbekistonda bu borada ortga ketish bo'lyapti, to'g'risini aytganda. Ya'ni hukumat O'zbekistonda mana shu faollarga, jurnalistlarga bo'layotgan bosim holatlari bo'yicha javobgarlik belgilash masalasini paysalga solyapti, xohlamayapti. Ya'ni o'sha qo'pol aytganda ularni, faollarni himoya qilishni xohlamayapti degan xulosa olib kelyapti, to'g'risi. Bu juda ham yomon. Buni O'zbekistonni rahbariyati, o'sha prezidentni islohotlarini olib borishda mas'ul bo'lgan yoki maslahat beradigan shunaqa shaxslar buni tushunishi kerakki, bu O'zbekistonda olib borilayotgan mana shu ochiqlik siyosatiga zid bo'lgan, davlat rahbari tomonidan olib borilayotgan islohotlarga nisbatan shubha uyg'otadigan va xalqaro miqyosda o'sha prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev rahbarligini dastlabki yillarida qabul qilingan ijobiy impuls, ijobiy fikrlarni ortga qaytishiga ham sabab bo'ladigan omillardan biri bo'lishi mumkin. Buni yaxshi tushunishlari kerak o'sha rahbariyat. Afsus, qaysi darajadagi, qanaqa darajadagi bilimli va dunyoqarashga ega odamlar bu yoqda ishlayapti, man to'g'risi o'zim ham oxirgi paytlarda tushunmayapman. Faqat qilinayotgan ishlar, harakatlar bu shuncha yillik ishlarni pachavasini chiqarish, O'zbekistonni xalqaro miqyosda obro'sizlantirish va alol oqibat o'sha prezident islohotlariga nisbatan ishonchsizlik uyg'otish yo'lidagi harakatlar bo'lyapti. Afsus, so'z erkinligi bilan bog'liq masalalarda bunday yondashuvlar doim mana shu jihatdan odamlarda o'ziga xos siyosiy baho berish, nima deydi, shunaqa xulosalar chiqarishga bir yo'l ochib qo'yadi. Yana bitta ma'lumotni aytib o'tish kerak. 180 ta mamlakat bo'yicha mana shu OAV erkinligi yoki oddiy aytganda matbuot erkinligi indeksi qilingan. Bu mana shu har yili dunyoda tan olingan mana shunaqa xalqaro tashkilot bor, Reporteri bez granits deydi, ya'ni chegarasiz reporterlar deyishadi xalqaro tashkilot. Mana shu baholab boradi, ya'ni mamlakatda, har bir mamlakatda ommaviy axborot vositasi erkinligi, so'z erkinligi indeksini baholab boradi. 180 ta mamlakat ichida O'zbekiston 133 o'rinda turibdi. Bu yomon ko'rsatkich deya baholanadi. Bundan keyingisi judayam yomon degani bo'ladi. Endi O'zbekiston judayam yomon qatorida emas. Bugungi kunda mana shu biz ko'pincha andoza oladigan va ko'p ayrimlarimiz bir maqtab eslaydigan
bugün söz erkinliği qolmagan mana shu Rossiya Federatsiyasi 155-chi o'rinda, ya'ni juda ham yomon o'rinda. Belarusiya 153-chi o'rinda, demak u ham juda ham yomon degan shunaqa o'rinda turibdi. Qo'shnimiz Tojikiston 152-chi o'rinda. Zato biz ulardan yuqorimiz-ku degan bunaqa maqtanish olib keladigan natija emas bu. Masalan mana qo'shnimiz Qozog'iston bu borada 122-chi o'rinda, biz 133-chi o'rinda bo'lsak, ular 122-chi o'rinda va Qirg'iziston bu reytingda 72-chi o'rinda. Ya'ni Qirg'iziston deyarli O'zbekistondan ko'ra so'z va matbuot erkinligi 2 barobar yuqori degan shunaqa xulosa olib keladi bu. Albatta bir narsani tushunish kerak, qaysi mamlakatda so'z erkinligi ta'minlangan bo'lsa va u yuqoriroq bo'lsa, albatta haqorat tuhmat qilish kerak emas, biz bunga qarshimiz biz ham. Va qaysi mamlakatda sudlari mustaqil bo'ladigan bo'lsa, o'sha mamlakatga halol qo'rqmasdan pulimni tikaman degan investorlar ko'proq keladi. Qaysi mamlakatda ko'proq kattakonlar bilan kelishib, mana shu sudlarni ham kerak bo'lsa bo'g'ib, tanish bilishlik qilib, tanqid qiluvchilarni o'sha nima deydi, qamab yuborib, boshqa qilib amalga oshirish imkoniyati bo'ladigan bo'lsa, u mamlakatlarga mafiyaga o'xshagan investorlar keladi. U mamlakatlarga faqat amaldorlari bilan kelishib, xalqni zarariga bo'lsa ham qisqa muddatda foyda olib, xalqni boyligini, davlatni boyligini talon-taroj qilib, mana shu qarorchilik yo'li bilan boyib chiqib ketishni o'ylaydigan investorlar keladi. Shuning uchun o'rtoqlar biz aniq o'zimizga bir yo'lni aniq belgilab olishimiz kerak. Bizga qanaqa investorlar kelishini xohlaymiz albatta. Qaroqchi, o'g'ri, muttaham investorlar kelishini, ya'ni shu bir ikkita mansabdorlar bilan kelishib, mana shu mamlakatni boyligini talab, xalqni boyligini talab chiqib ketishni o'ylaydigan investor kelishini xohlaymizmi yoki halol, to'g'ri qonuniy ishlab, shu bilan birga o'zini ishini orqasida mana shu shu mamlakatda demak fuqarolari ham bir farovonlikka yetishishini istaydigan shunaqa halol investorlar kelishini xohlaymizmi? Shuni aniq belgilab olishimiz kerak. Agar halol investor kelishini xohlaymiz deyiladigan bo'lsa, demak ishlarimiz ham shaffof, ochiq, 200-lamachilikdan yiroq bo'lishi kerak. Unday bo'ladigan bo'lsa, tanqid qiluvchilarni ta'qib qilish kerak emas. Unday bo'ladigan bo'lsa, sudlarni mustaqil ishlashga qo'yib berish kerak. Va unday bo'ladigan bo'lsa, odamlarni qo'rquv bilan boshqarish uslubidan kechish kerak. Hurmatli huquqni muhofaza qiluvchi sohani o'sha mutaxassis vakillari bo'lsa, shuni anglash, shuni bilish kerakki, bugun O'zbekistonda nima deydi, ochiqlik siyosatini, so'z erkinligini bo'g'ish yo'lidagi harakat, agar kimki shu ish bilan shug'ullanayotgan bo'lsa, bilish kerakki, mamlakatga oboriladigan islohotlarga dushmanlik mana shu bo'ladi. Agar shaxs sifatida agar ko'riladigan bo'lsa, mana shu prezidentni islohotlarni qo'llab-quvvatlayman degan, agar orada shunaqa gapni aytib, lekin amalda yuqorida aytgan ishlarga qarshilik qilayotgan bo'lsa, demak u insonlar aynan prezidentni siyosatiga, uni prezident o'ziga ham dushmanlik qilayotgan bo'ladi. Chunki bunday ishlar, so'z erkinligini bo'g'ish, tanqidni qabul qilolmaslik va tanqid qiluvchilarni ta'qib qilish xalqaro miqyosda mamlakat obro'sini tushishiga olib keladi. Davlat rahbarini obro'si tushishiga olib keladi. Odamlarda umuman rahbariyatga nisbatan ishonchni pasayishga olib keladi. O'ylab ko'rish kerak o'rtoqlar, fikr qilish kerak. O'zi davlatni boshqaruvda xalq o'rtasidagi eng katta ne'mat, boyligi nima? Bu xalq ularga bo'lgan ishonchi, boshqaruvchilarga bo'lgan ishonch. Agar boshqaruvchilar yoki davlat mana shu ishonchni işte, yo'qotib qo'yadigan bo'lsa, bu davlat kelajagi ham bo'lmaydi, bu davlatga xalq ham ishonmaydi va alal oqibat bu juda katta salbiy o'sha natijalarga, salbiy ishlarga olib keladi. Shuni unutmaslik kerak.
Shuning uchun men yana bir bor barchani bildirayotgan tanqidlarga toqatliroq bo'lishni, har bir aytilayotgan muammoli masalaga, masalani o'zini yechishga e'tiborni qaratishni so'rab qo'ygan bo'lardim. Aynan masala ko'targan odamlarni ta'qib qilish emas, balki ko'tarilgan masalani yechimi ustida ishlashga men chaqirib qo'ygan bo'lardim. Bu mavzuda yana alohida chiqishlarni davom ettiramiz. Men endi fursatdan foydalanib bugungi kunda, so'nggi kunlarda O'zbekistonda shu blogerlarga, jurnalistlarga nisbatan bo'layotgan salbiy munosabatlardan xavotirga tushganim sababidan bu gaplarni aytayapman. Agar bu ketishda bo'ladigan bo'lsa, albatta ko'pchilik bu mamlakatni tark etish kerak, bu yerdan qochib ketish kerak degan fikrga kelib qolishi mumkin. Shuning uchun agar kallasi bo'lsa shu ishni qilayotganlardan, yana bir bor boshni bir qo'yib, yana bir bor ochiq ko'z bilan atrofga qarashdi va fikr qilishdi so'rab qolgan bo'lardim. Agar aql bilim yetmayotgan bo'lsa, marhamat ozgina kitob o'qishsin, shu yo'l bilan bilimlarini oshirsa, balki bunaqa jinnicha ishlarni qilishdi bas qilishar. Qolganlarga endi demak sog'lik salomatlik tilaymiz. Unutmang, mamlakatni rivoji, mamlakatni taraqqiyotga olib chiqish va uni manfaatlarini himoya qilish chetdan bir kelib qoladigan kuchlar emas, aynan mamlakatni o'zini ichidagi fuqarolarini o'zini xohish irodasi bilan va o'zini intilishlari bilan bo'ladi. Shu bois barchani befarq bo'lmaslikka, o'zini huquqlaridan to'g'ri ma'noda foydalanishlikka chaqirib qolaman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Har bir holatga nisbatan befarq bo'lmanglar. Befarqlik bu bizning eng katta dushmanimiz.